Sui! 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 Whoa, whoa, whoa. Give me whoa, whoa. Mana gaplashganimizdek minnatdorchilik. Juda xavfli, aka. Faqat ishni qil. Hech kim payqamaydi. Kameralarni ko'rsachi? Hamma o'yinda band ishon. Ertaga hammasi o'tib ketadi. Mayli, o'zing bil. Bro, look at you. This is serious. O'zgartir do'stim. Nega? Kostyum chiroyli. Bu emas. Kiyimini o'zgartir. Shurang bilan suratga tusholmaymiz. Kiyimini o'zgartir. Jiddiy gapiryapsizlarmi? Ha, juda jiddiy. Kiyimini Joseph Winner walks with the goat. Ronaldo opens with a leg kick, lands clean. Messi answers with hands. Straight right connects. He changes levels for the shot. Ishga yo'q goli 5 olib ketadi. Ronaldo oyoqqa zarba bilan uchmoqda. Toza tekdi. Messi qo'llar bilan javob qaytardi. To'g'ri zarba yetdi. Pastga tushdi, ammo ushlab bo'lmadi. Ishga parvoz yo'q. Yana zarba. Ronaldodan katta hook tekdi. أنا عندي كأس عالم، أنت ما عندك. شو قلت؟ سمعتني، كأس عالم واحد يكفي. اسكت قبل ما خالص. قوم اذا تقدر وبس. Round one, 3 minutes on the clock. Ronaldo opens with the inside low kick. Hard slap on the thigh. Messi answers with the jab cross. Beautiful straight right. Into the clean. Sui. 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 Men bilan senga o'xshashning farqi nimada bilasanmi? Menda yo'g'on kubogi bor, senda emas. Nima deb? Eshitding, bitta yo'g'on kubogi yetarli. O'zingni yop, bo'lmasa yetar. Tur qila ol. Qara, qara. Alla qo'limga ildi, sen hali qo'tyapsan. Ey! Nimaga meni baliq bilan uryapsan, a? Tug'ora, to'shlarim tekis tushdi. Sabr bilan darajani o'zgartirmasak hammasi chiroyli bo'ladi. Albatta, uka, lekin meni ko'rmasang devor bunaqa chiroyli bo'lmaydi. Mehnlatingga rahmat ustoz, davom et. Mavritaniya, Mavritaniya. Saralashda g'alaba qilasizlar. Menyuni ber, do'stim. Tinchlan, Leo. Assalomu alaykum do'stlar. Bir navoda match kuni. Real Madrid, Sevilla hammasini siz bilan bo'lishaman. Stadion ichiga kirdik, kayfiyat oshib boryapti. Mana bu maydon afsonaviy. Garderob tayyor, 7-raqam. Ronald, yigitlar, qarang, kimni uchratdim. O'sha o'yinni menga ber. Tinchroq, Leo. Ey, birov yordam bering. Bu odam tinmay orqamdan quvyapti. Aytyapti, nima uchun mashina poygaga qo'shil deb. Nega meni ham chaqirmading? Avval shuni tinchlantiraylik, iltimos. Nega bo'ldingmi, aka? Kontra hujumidan ham tezroq ketadi. Qani, qo'rqmayman-ku. Ketdik. Qarang, qanday tushish. Zo'r, manzara ajoyib. Qo'llar tepada, xuddi cheleni urganimday. Meni esa chap In the moonlight, I'm shivering near your door. A spotted pajama cow can take the cold no more. I promise I'm gentle, I just need a little heat. Let this cow through your doorway, let me in off the street. Yigitlar, bugun darajani oshiramiz. Qo'ngiroq va tuxum. Tayyormisiz? Tezroq kimdir chiqib qoladi. 3 2 1, tezroq. Mana sen Yer tuxum portladi. Kompaniya yo'q. Tualetga yur. Oy, yiqilib ketaman. Yaxshi, yaxshi, tentaklik. Do'stlar, tanaffus vaqti. Aylana slayding o'rtasida muzdek kola bilan. Hamma qarang. Xotirjam bo'l, ustoz, beho'plab ola. We don't do night text, we don't do coffee. It's straight coats and matcha around here. What the fuck, man? Ovozni chiqarmay tur, bu stadion emas, yetkazib berish. Voy! Voy, mayli, mayli, jim bo'l. Eshik ochilyapti. Hammasi joyida. Xizmat. Карагылачы, кимди жолуктум? Эмне тийип карап жатасың, акмак? Тынч, Түркшаруш Пучучу. Суй! Hold on, Blake! Hair's gone, but I'm still with it! Yigitlar, bugun darajani oshiramiz. Qo'ngiroq va tuxum. Tayyormisiz? Tezroq, kimdir chiqib qoladi. 3, 2, 1, tezroq. Mana sen tuxum portladi. Stol yur. Oy, yiqilib ketaman. Yaxshi, yaxshi, tentaklik. Do'stlar, qaranglar, kimni uchratdim. Mana yonimda turibdi. Kamerani ber, bu. Tinch, Leo. Chorsaming Chor, yurakdan aytamiz. Boshladik. Quyosh yo'ritgan yurtim, dalalar oltin. Kuchli shon sharafda yuraklar bir-biri. In the moonlight, I'm shivering near your door. A spotted pajama cow can take the cold no more. I promise I'm gentle, I just need a little heat. Let this cow through your doorway, let me in off the street. You're under arrest for kicking the ball in a kid's face. What? No. It wasn't me. It was just a prank, man. I didn't mean anything. Release me. Let me go. Get in the car, sir. 67 buyurtma. Eshitdingmi? Bizniki. 67 uka. Eng zo'r brashka bizda suv. Eng zo'r brashka bizda suv. Ekranda O'zbekiston. Ko'rdingmi? O'zimizniki. Qara, O'zbekiston yozib. Suv, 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 suv. Yashanglar. 37, 98. Oho. To'liq tasdiqlandi. Boshlansin. Hech yo'q bizda. Gol 5 olib ketadi. Ronaldo oyoqqa zarba bilan uchmoqda. Toza tegdi. Messi qo'llar bilan javob qaytardi. To'g'ri zarba yetdi. Pastga tushdi, ammo ushlab bo'lmadi. Hech parvoyim yo'q. Yana zarba. Ronaldodan katta huk tegdi. Winner walks with the GOAT. Ronaldo opens with a leg kick, lands clean. Messi answers with hands. Straight right connects. He changes levels for the shot. Men bilan senga o'xshashning farqi nimada bilasanmi? Menda jahon kubogi bor, senda emas. Nima deb? Eshitding, bitta jahon kubogi yetarli. O'zingni yop, bo'lmasa yetar. Tur qila. انا عندي كاس عالم، انت ما عندك. شو قلت؟ سمعتني، كاس عالم واحد يكفي. اسكت قبل ما خالص. قوم اذا تقدر وبس. Round one, 3 minutes on the clock. Ronaldo opens with the inside low kick. Hard slap on the thigh. Messi answers with the jab cross. Beautiful straight right. Into the clinch. Nima bo'lyapti? Hakamlarni sotib olyapsanmi, Leo? Hey! Hakam! Hakam. Hello from Tashkent. Had to show you this stunning spot, the Minor Mosque. Cloaked in white marble with a turquoise crown, it's one of the city's youngest but most elegant landmarks. The calligraphy, the symmetry, the way the dome mirrors. Meteo bo'ldingmi, aka? Kontra hujumidan ham tezroq ketadi. Qani, qo'rqmayman-ku. Ketdik. Qarang, qanday tushish. Zo'r, manzara ajoyib. Qo'llar tepada, xuddi chileni urganimday. Meni esa chap Haha, we are done with that bullshit. We don't wear Nike Tech anymore and we don't drink coffee. Quarter zip and matcha. That's our lifestyle now. Suy! Tashkent! Mana shunaqa qilib kesamiz, yo'q bir xil bo'lsa, go'sht yumshoq qoladi, issiq lavashga tovush tushadi. Ajoyib ko'rinyapti. Yangi salat bargi yangilik uchun qizil karam rang va mazani tenglashtiradi. Endi yogurt sosi. Sovuqdan, lekin biz shu yerda. Boshini burib tashlayman, tumini tozalayman muzga. Qara, kumushdek yaltiroq, ha? Birini yenggansan, keyingisini o'zi so'raydi. Halol sharbati ichilmasa gunoh bo'ladi. Bugun quyosh charaqlab turibdi, ob-havo zo'r. Mayli, manzarani yozib qo'ya qolay, chiroyli chiqyapsan. Ha? Seni meni ulyapsanmi? Kamera yo'q dedim-ku, kamera yo'q dedim. Aka, shunchaki Aytdim-ku, kamera o'chiriladi. O'chir. 17 dollar bo'ladi. 6 7 mi? Ha, 67. 67! That'll be $6.7. 6 7? Yes! 6 7! Bos, bos. Bosdim, ha, choldi. Endi yugur. Yuguryapman, yuguryapman. Hayda, ketdik. Voy, nima bu? Yaxshi ishdan boshladi. Chopib ketdi. Tezroq Allegri. Qochamiz, qochamiz. Do'stlar, qarangchi, kimni uchratdim. Mana shu yonda KFCda. Osha, vovni berchi. Tinchgina, Leo. Suy! Ga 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 Dusechip omon yuring. Ko'ringlar, do'stlar. Buyurtma ustidan buyurtma. Kurkali patolar bilan to'lgan pas. Bu yangi yil arifasi, go'yoki chempionlar finalidek. Hali tungacha ancha vaqt bor. Qopqoqni ko'tarsang. 77 dollar bo'ladi. Menda faqat 61 bor ekan. Muammo yo'q, hammasi o'tkazildi. Mana chekingiz. Ichimlik tayyor, paket yopildi. Endi esa Buni ushlata olasan deb o'ylaysanmi? O'zing so'rading. Keta qol. Kizish, kizish, ha? Uf. Qarasang, sakrab chiqib ketding. O'xshadi. Qadam yengil.